Yangi O'zbekiston universitetining bir guruh iqtidorli talabalari shu kunlarda Germaniyada bo'lib turibdi. Ushbu yigit-qizlar startup loyihalar tanlovi orqali saralangan edi. Talabalarimiz oliy o'quv yurtining xalqaro miqyosdagi hamkorlaridan biri Myunxen texnika universitetidagi qisqa muddatli amaliyotda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Hozir shu haqda. Myunxen Texnika Universiteti Yevropada top 20 talikdan joy olgan nufuzli o'quv yurtlaridan 132 ta mutaxassislik bo'yicha 35 mingdan ziyod talaba tahsil oladigan ulkan dargoh. Uning mashhur bitiruvchilari qatorida Nobel mukofotining ko'plab laureatlaridan tortib Siemens kompaniyasi asoschisi, BMW, Volkswagen rahbarlari kabi taniqli shaxslarni ko'rish mumkin. Aynan shunday nufuzga, boy tajriba, mukammal moddiy texnik baza va yuqori ilmiy salohiyatga ega oliy o'quv yurti bugun Yangi O'zbekiston Universitetining xalqaro maydondagi hamkorlari. Qo'shma loyihalarning navbatdagisi iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan xorijiy amaliyot bo'ldi. Mart oyida ikki bosqichda o'tkazilgan saralash jarayonlarida yigit-qizlar o'z startaplari bilan ishtirok etdilar. 20 dan ziyod jamoa orasidan taqdimot g'oyasi, ishning sifati, o'ziga xoslik, muallif nutqining ravonligi kabi bir qator mezonlar asosida eng yuqori bahoga munosib ko'rilgan ikkita jamoa va'daga muvofiq ayni kunlarda Myunxen safarida. Hozirda biz Yangi O'zbekiston universiteti talabalari Germaniyaning Myunxen shahrida o'z amaliyotimizni o'tamoqdamiz. Amaliyotimizdan ko'zlangan asosiy maqsad hozirgi kunda muhim ahamiyatga ega bo'lgan bilimlarni o'zlashtirishdan iboratdir. Bizning asosiy manzili bo'lgan Myunxen texnika universiteti o'zining uzoq yillik tajribasi asosida qurilgan o'quv dasturi bilan jahonga mashhur va biz mana shu o'quv dasturi bilan yaqindan tanishmoqdamiz. Biz Germaniyaning mashhur avtomobil ishlab chiqaruvchisi bo'lgan BMW zavodiga tashrif buyurdik. Amaliyotimiz davomida biz o'zimizning ishlab chiqqan loyihamiz ustida ham ishlamoqdamiz. Asosiy maqsadimiz O'zbekistonga qaytgandan keyin orttirilgan tajriba va bilimlarni o'z tengdoshlarimiz bilan bo'lishishdan iborat. Bir necha kunlik safar, rang-barang dastur, tig'iz jadval, ammo bir olam taassurot yanada puxta bilim olish, izlanish uchun ajoyib motivatsiya. Yangi O'zbekiston universiteti professor o'qituvchilari va talabalari ilk tanishuvni Tume International tashkilotidan boshladilar. Myunxen texnik universitetida 9 nafar talabalar bilan birga startup bootcamp dasturida ishtirok etyapmiz. Talabalarimiz bu dasturni o'tgandan keyin har xil laboratoriyalarni ko'rib, ularning tajribasi ortadi, ular ko'rgan narsalarini, o'rgangan narsalarini o'zlarini startup loyihalarda ishlatishi mumkin bo'ladi. Innovatsiya musobaqalarida qatnashib, o'zlarini ishlarini ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozirga qadar delegatsiyamiz turli mavzulardagi ochiq darslar, treninglarda ishtirok etdi. Yangi O'zbekiston universitetining faxriy rektori Wolfgang Hermann bilan samimiy uchrashuvda esa istiqboldagi rejalar muhokama qilindi. Iqtidorli yigit-qizlarimiz xorijlik tengdoshlari bilan o'z g'oyalari, taklif va tashabbuslarini o'rtoqlashdilar. Mutaxassislar ulardagi bilim, tafakkur, kreativlik, zamonaviy texnologiyalarga chanqoqlikni yuqori baholamoqda. Dastur esa bunday muloqotlarga boy. Talaba yoshlarimizning Germaniyaga safari 29 aprelga qadar davom etadi.